Feruzjon, unga asl basharangni ko'rsatib qo'ymagin. Nimadir yoqmasa, сразу xarakteringni ko'rsatmagin. Eng muhimi, uni hidlab ko'rgin. Agar molni hidi kelmasa, demak, uyda moli yo'q, sen u bilan maza qilib bemalol yashaysan. Lekinchi, agar man bir narsa olib kelmagan bo'lsa, asabiylashib, qaltirab qolishim mumkin. Yo'q, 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 yo'q. Erga tegishing kerak. Qachon keladi u? Ana, keldi. Two trailer park girls go round the outside, round the outside. Namuncha og'zing kambag'alni hovlisidek katta? Telefon qilib turib, aloqada bo'lib tur. Bo'pti, parod qilma, bor, bor. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Uchrashuvga gulsiz chiqibdi, жмот shekilli. Hay, gul hozir kerak emas, дальше ket. Qayerda turasiz? Uyda. Mashinangiz qanaqa? Oddiy. Hozir. Uf, asabim buzilyapti. Nima bu, нормальный gapirmaydi. Ey, o'chiring ovozingni, зато ko'rinish chiroyli. Tomosha qilib maza qilasan. Bo'pti. Qancha oylik olasiz? Ayel qatori olaman. E, manga qarang, jonga tegdingiz-u. Qilib, dadil dadil gapirmaysizmi? Qancha oylik olasiz, qayerda ishlaysiz, qanaqa uyda turasiz? Bilmasam, man quruq savlatingizga tegamanmi? Chiroyli bolalar ko'chada achib yotibdi. Nima? Yaxshi qiz, man sizni детский bolalaringizga o'xshab uchrashuvga gul pul ko'tarib chiqmadim. Birinchi uchrashuvni o'zida man sizga foydali, sifatli texnikalar sovg'a qilmoqchi edim. Gajini? Hind kinolarini ko'p ko'rganmisiz? Gajini emas, Garini deb o'qiladi. Garini. Yevropa standartlariga mos, juda ham sifatli, buzilmaydigan texnikalar bo'ladi. Oyingiz bilan maza qilib ishlatasiz deb olib kelgandim sizga. Voy, bo'ldi bo'lmasa. Siz o'sha детский bolalaringiz bilan gul pul ko'tarib yuravering. Voy, siz xafa bo'lmang, o'zi shunaqa bu, ichi qora, baxilroq. Buni odam qilaman deb o'zim hech narsa qolmadi, lekin man tayyorman kelin bo'lishga. Siz juda ham yaxshi qiz ekansiz. Voy, nima balo? Birovni yigitini tortib olish hozir moda bo'lganmi? Выстрел и жизнь.